Amaki, tuzukmisiz? Hech nima qilmadimi? Rahmat sizga, joningiz xatarga qo'ydingiz. Man sizdan qarzdorman. Amaki, hamma ham shunaqa qilgan bo'lardi. Uylanganmisiz? Man oilaliman, amaki, lekin bitta nogiron ukam bor. Shunga hech kim qizini bermayapti. Man qizimni berdim unda. Narsalaring qovursa, man bilan ketasan. Yo'q, man ketolmayman. Nimaga ketolmaysan? Man o'sha kundan beri uxlolmayman. Adamga tushunmayapman, nimaga unaqa insonga berdilar sani? Akajon, man odamlarga har doim ishonganman. Man baxtliman. Voy, nimalar yozyapsiz? San gulsan, oldingda bir maxluq bor. To'yimiz ota onalarimizning roziligi bilan bo'ldi. Man bilan yashashga majburmassan, xohlasang ketishing mumkin. To'g'ri, sog'lom, birov ko'rsa havas qiladigan erlar ham bor. Lekin ular siz menga ko'rsatayotgan mehringiz, aytayotgan shirin so'zlaringizni ular vaqti kelsa o'z ayoliga aytolmaydi. O'lgunimcha xizmatingizdaman.